anısal ovozini pasaytirsak bo'lar ekan. Meni ilmim yo'qda. Ma'lum bir odamga raddiya berish shariatda bormi? Qora aka, javob uchun rahmat. Xo'p. Javob uchun o'qib beringizlar. Xo'p. Ilmim yo'q, lekin raddiya berishim shartmi undan desa to'g'ri emas. Chunki ilmsizlarcha raddiya berish to'g'ri emas. Raddiya bu nozik mavzu. Har bitta ahli ilm raddiya berishlik bilan vazifalanmaydi. Hamma odam raddiya berishlik qobiliyatiga, imkoniyatiga ega bo'lmaydi. Lekin ummat ichida raddiya beradigan ulamolar, toliblar, ish odamlar bo'lishligini shart qilib qo'yadi islom ulamolari. Tarixda o'sha buzg'unchi toifalar islomga bo'lgan ta'na toshlarini otadigan jamoalar chiqqanda ularga qarshi raddiya berishlik zarurati tug'ilganda ulamolar ichidan bunday raddiya beradigan odamlarni islom ummati yetishtirib chiqargan. Avval ko'p misol qilib keltirib aytganman, o'sha misollardan ba'zilarini takrorlasak YouTube'dagi jamoalarimizga takror bo'ladi inshaalloh. Facebook jamoamiz buni eshitgan. Raddiya ma'nosida islom tarixida juda ko'p ishlar bor, juda ko'p kitoblar yozilgan. Masalan, Imom Boqilloniyning 200 ga yaqin kitobi bor. Shuni kamida 190 tasi raddiya. Imom Boqilloniy yahudiy tushunchalari, nasroniy tushunchalar, xavorijlar, mutazilalar, dahriylar shunaqa odamlarga raddiyalar bergan. Shi'alar, botiniylar, rofizalar turli xillariga raddiya uchun asosan faoliyat yuritgan. Imom Boqilloniy. U kishi Ash'ariy, Maturidiy mazhabini himoyachilaridan. Imom Maturidiyning kitoblarini tasnif bo'lishligida Boqilloniyning tutgan o'rinlari juda katta. O'sha ahli sunna val jamoaning aqida mazhabining shakllanishligidagi katta zotlardan. Kitoblarini ko'rsangiz raddiya. Imom Maturidiyning o'zlarining kitoblarini ko'ring. Ta'vilot ahli sunna. Kitoblari, tafsirlari asosan raddiya. O'sha mutazilalarga islom aqidasiga falsafiy ma'noda yondashayotgan, islom aqidasini falsafiy yo'nalish bilan cho'ktirishga uringanlarga qarshi tur bergan. Raddiya ma'nosida tur berishgan. Kalbiy degan odam bo'lgan, juda qattiq mutazilalarning eng katta alomalaridan, qattiq hujum qilgan ahli sunnaning tushunchalariga, ularga qarshi eng ko'p raddiyalarni Imom Maturidiy yozganlar. Ibn Taymiya mashhur zotlardan, bu kishining kitoblarini ko'rsangiz 80% raddiya. Nasroniylarning kelib chiqishligi, nasroniylarning asl tilini o'rganaman deb ibroniy tilini o'rgangan. Kitoblarini o'zini tilida o'qiyman deb. Ibroniy tilini o'rgangan. Yahudiylarning eski qadimgi tilini o'rganib, ularni tili bilan bahslashgan, raddiyalarni yozgan. Saljuqiylik hukumat doirasini oilasi bo'lganligiga turk tilini o'rgangan. Arab tilida daho bo'lgan. Arab tiliga ba'zilar mubolag'a qilib aytadiki, Arab tilining ijodkori Ibn Taymiya bo'lsa kerak deydi. Gaplarida unaqangi bezak gaplari yo'q. Konkret. Gapirish kerak bo'lgan gapni qasd gapirgan, sindirgan, maydalagan o'tib ketgan bo'ldi. Shu kishi umrida bir necha marta 30 yillik umrida necha marta qamalgan. Qamoqda yotgan paytida shu Xulli degan o'sha xamaneylardan, ya'ni shi'alarning rofizalarining imomlaridan bo'lgan Xulli degan odam Minhajul Karoma fi isbatil imoma degan kitob yozgan. Minhajul Karoma fi isbatil imoma. Imomatlikni, ya'ni Alining imomligini isbotlash yo'lida karomatlik manhaj yo'l degan ma'noda kitob yozgan. 4 jild. Kitobda 100 mingga yaqin sahobani murtadga chiqargan. 100 ming sahobani. Ulardan hadis olib bo'lmaydi. Oyishani fohisha degan. Na'udhu billah. Nabiy sallallohu alayhi vasallam atrofidagi asosan bizga din yetkazib kelgan sahobalarni hammasini tog'ut degan. Murtad ular degan. Ahli baytgina payg'ambardan keyin dinni ushlab qoldi degan gapni yozgan. Nafaqat yozgan, shunday qilib isbotlaganki, qo'shtirno ichida u kitob Shomda tarqashni boshlagan.
imom Nadaviy aytadilarki, Hulliyning kitobiga 50 yil raddiya yozilmaganda edi islom olamida ahli sunna degan jamoa qolmasdi. Shia bosib ketardi. 50 yil qo'yib bergandi. Ahli ilmlar boshlari qotgan, bunga raddiya yozish kerak. Nima qilamiz? Kim yozadi? Unga so'rashgan, bunga harakat qilishgan yo'q. Bitta odam bor, kim? Ibn Taymiya bor. Hatto u zindonda turibdi. Ibn Taymiyani zindonga qamashlikda qo'llanilgan shartlardan biri kitob qalam berishmas ekan qo'liga. Qog'oz qalam berishmaydi. Lekin bu kitobga raddiya yozishlik uchun qo'llariga qalam, qog'oz berishgan. U kishi yoddan o'tirib 6 oy deganda 8 jildlik kitob yozganlar. Minhajus Sunna degan kitobni yozganlar. O'sha Minhajul Karomaga raddiya sifatida. O'sha kitob raddiya san'atini oliy namunasi hisoblanadi. Ibn Taymiyaga turli xil malomatlar qilinadi. U gapda bunda degan, mana bu kitobda bunda degan, lekin Minhajus Sunnasining oldida har qanday odam do'ppisini yechadi, ta'zim qiladi. Qoyil qolish kerak deydi, tan berish kerak deydi. Va bu raddiya uchun o'sha ilmiy salohiyati ega bo'lganligi uchun o'sha davrda Ibn Taymiyaga muxolif bo'lgan ulamolar ham bu Rofiza Hulliyning kitobiga Ibn Taymiya javob yoza oladi deb unga xabar berishgan. Bundan nimaga olib kelyapman gapni? Birodarim, ilmsizlarcha raddiya berilmaydi. Ilmsizlarcha raddiya beraman desangiz, foyda beraman degan o'rinda zarar keltirib qo'yasiz. Bugun katta musibatlardan biri shu. Ilmi yo'q. Kimni o'qigani ma'lum emas. 2 oyat Qur'on o'qisa kimligi ma'lum o'zi. 2 oyat Qur'on o'qisa. Wala yakhafuna lawmata la'im deyapti bittasi. Mahmud degani. Chiqib olib Allomay oxir zamon hammani sarakka sarak, puchakka puchak chiqarib o'tiribdi. Bu oyat o'qisa lawmata la'im deydi. Qur'onda la'im degan kalima yo'q. Bo'pti, endi tajvidda shunaqa ekan desangiz, ma'no aytayotganda umuman oyatda yo'q gapni gapiryapti. Malomatchining malomatdan qo'rqmasdan haqni gapir degan deyapti. Haqni gapir degan gap yo'q oyatda. Oyat masxaravozlik emaski, xohlagan paytda gapini qo'shib ketadigan. Shuning uchun birodarlar, ilm bo'lish kerak, ilm o'qish kerak, bilmagan odam bilganga ergashish kerak. Bittasi yozibdi mana bu yerda, kim o'zini maqtaydi deb. Bir narsani gapirayotganda uni maqtash ma'nosida tushungan bo'lsa, demak o'zi shunaqa odam. Bir gapni gapirsa maqtanish uchun gapiradi bular. Biz ba'zi gaplarni tahdisun ni'ma sifatida ham gapiramiz. Ne'matni gapirish ham kerak. Alloh subhanahu va taolo Qur'onda va amma bi ni'mati robbika fahaddis degan. Ammo Alloh senga bergan ne'matni va amma bi ni'mati robbik, Robbingning ne'matini fahaddis gapir deyapti Alloh taolo. Ba'zi o'rinlarda men mana shu ma'noda bunda ma'lumotim bor, men bu ma'noda boshqalardan ko'ra to'g'riroq, yaxshiroq bilaman deyish haqiqiy ma'noda qo'lingizda imkoniyatingiz, qurolingiz bo'lsa, ilmiy asosda vojib bo'ladi sizga. Maqtanish bo'lmaydi. Masalan, deylik, pirovalda ketyapsiz, masjidga kirdingiz, masjidda qorisiz siz. Imomlikka o'ting deganda bitta odam tajvidni bilmaydigan, hech narsani tushunmaydigan odam o'tib ketsa, siz javobgar bo'lasiz. Sizning namozingiz botil bo'ladi. Ba'zi fuqaholar qolganlarning namoziga ham putur yetadi deydi. Bu joy qabul qilingan gap bo'lmasa-da, lekin nima uchun bunaqa deyiladi? Men qorimanman, men o'tishim kerak imomga deb o'tishingiz kerak. Maqtanish bo'lmaydi u. Ilmning shunaqa fazilatlari bor. Bunga dalil bormi? Bor. Yusuf alayhissalotu vassalom zindondan chiqqanlarida u kishiga xohlagan maqomni senga beraman degan Misrni azizi. Xohlagan maqomingni beraman senga. Deganda u kishi aytganlarki, menga xazinani bering degan. Chunki xazina bog'risida men ilmliman degan. Uni ilmini men bilaman degan. Yusuf men ilmlimanman deyapti. Maqtoshga kiradimi? Yo'q. Mas'uliyatga kiradi u. Ilmli odam unaqa o'rinda ilmliman deyish kerak. Boshqa o'rinlarda siz olimmisiz desa, olimman deyishlik maqtanish bo'lar, to'ppa to'g'ri. U maqtanishga kiradi. Lekin zarurat bo'lib turibdi. Voy, mana bu ishni kim qiladi? Masalan, deylik, detonator turibdi. Shuni sekundamiri ketyapti. 2 minutda portlaydi. O'shani qaysi kabelni kesish kerak, qizillimi, ko'knimi? Hech kim bilmaydi. O'sha paytda men ilmliman-u, aytsam
maqtanishga kiradida deb o'tirsangiz portlab ketish kerakmi hamma? Yo'q, siz ilmingizni ishlatasiz unda. Borasizda men ilmliman, qoch hammang deysiz. Borib o'sha qizilni kessangiz yoki ko'kini kessangiz to'xtasa detonator to'xtatasiz. Demak, ilm masalasi avvalo musulmon inson o'zining zaruratlarini o'rganib borishlikka harakat qilish kerak. Zaruratlaringizni ostini to'ldirib, mustahkam fundament ustiga qurib borib borsangiz, o'zi vaziyat sizni ilmlilar qatoriga qo'shadi. Vaziyat shunaqa bo'ladi o'zi. Men ilm o'qib johillar bilan tortishaman, ilm o'qib falonchini mot qilib qo'yaman, ilm o'qib hamma bilan bahslashaman degan odam xolis odam emas. Ba'zi hadislarda jannatni hidini hidamaydi deganlar. Bizni bahsga chaqirishimiz, odamlar bilan raddiya berishligimizda noto'g'ri tushunmaslik kerak. Bizni faoliyatimiz undoq emas. Biz o'z oldimizda tagiga fundament qurilgan, juda mustahkam asoslar bilan ilm o'qib kelib, biz o'qib o'rgangan gaplarni teskarisiga musulmonlarning boshiga balo sifatida talqin qilayotganlarni ko'rganimizda biz majburiy zaruratimiz deb ularga gapiryapmiz. Bu maqtanishga kirmaydi. O'sha tomonlarga, o'sha jihatlarga e'tibor qilish kerak. Shu o'rinda birodarlarim, ilmni falonchiga raddiya beraman debmas, o'zimni isloh qilaman degan ma'noda o'rganib borishimiz kerak bo'ladi. Inshaalloh shunda barchaga manfaatli bo'ladi.